Suhrob akam, bugun qonataman deb ko'chaga chiqib qarasam, tornado Toshkentga kelib qolgan. Bilmadim, shoxlar sinib yotibdi, hamma yoq мусор. Nima bo'lganiga qiziqdim. Keyin magazinga kirib, bitta Miko bilan yeryong'oq olib, Suhrob akam bilan ko'rishdik. Yo'lda shunaqa o'riklar to'kilib yotganini ko'rdimda, uvol, uvol deb kirib, butun butunlarni terib chiqdim. Chumoli bosib yotgan ekan. Keyin Suhrob akamga ham bittasini bersam, yeb ko'rdi. Shunaqa shirin o'rik ekan, lekin uvol bo'lib yotibdi. Mana bu qaranglar, ko'zimni dahshat reaksiyada. Keyin biz торговый центр ga bordik. U yerda shunaqa robotlar bor ekan. Bular yuradimi, yo'qmi, bilmadim. Barbekyu burgerdan borib, narsa zakaz qilib, zakazimiz tayyor bo'lguncha сок ichib o'tirdik. Keyin Suhrob akam zakaz olib keldi. Ishoninglar, shunaqa mazza qilib yedim. Bilmadim, булочка siga nima soladi, shunaqa silliq tomoqdan o'tib ketar ekan, булочка si borligi, yo'qligi bilinmas ekan, o'rtoqlar. U yoqdan chiqib biror nima oldiraman deb bijuteriya qarasam, yoqmadi. Keyin qarasam, босоножка m ochilib ketibdi. Kech bo'lishiga qaramasdan bozor topib, bozordan shunaqa тапочка oldik. Keyin menga Suhrob akam qarab turib, "Mani qonatding, ovqat olib berdim, pulim qolmadi, mana 4000 qoldi", deydi. Qo'lida 200 ming turibdi. Anu pulizchi desam, shartta bekitib oladi. Mayli, nima bo'lsa ham нормальный soqqaga tushirdim. Keyin uyim oldiga kelganimdan keyin мороженое yegim kelib, мороженое oldirib, qo'limga ushlab opam ikkalasidan, "Men o'zingiz мороженое oling", dedimda, "Bo'pti", deb xayrlashib, bitta qarasam, yana yonimda ketyapti. "Ha", desam, "Taksim shetga keladi, maylimi?" dedi. "Ha, bo'pti", deb uyimizga tarqadik. Kechgacha uyimda yotib yotib, kechki paytga 2-3 soatlik vaqtim xuddi shunday o'tdi, o'rtoqlar. Sizlarda ham havo juda issiqmi? Ko'chaga chiqqinglar kelmayaptimi? Kommentariyada yozib ketinglar.